Bir vaqtlar marhum prezident Islom Karimovning o'ng qo'li bo'lgan Ismoil Jo'rabekov haqida film ishlandi. Sobiq mulozim rahbar Islom Karimovning xatosi juda ko'p bo'lganini va maslahatlarga quloq solganida bunday ahvolga kelmasligini ta'kidlagan. Favora TV tomonidan ishlangan filmda Ismoil Jo'rabekov sobiq rahbari Islom Karimov unga 2 marta odamlarni otish va tozalash haqida buyruq berganini aytgan. Asosiy O'zbekistonda janjal bo'lgan joyda kim taniy qiladi Jo'rabekov? Boshqa hech kim qo'ldan kelmaydi. Qayerda janjal bo'lsa, Jo'rabekov o'sha. Masalan, sizni eng murakkab joylarga yuborgan Islom Karimov. To'liq shunday. Keyin yana agar to'polon bo'lsa, jazola, jazola degan. Hey, siz bilasizmi? Strelay, rastrelay. Ot degan, ha? Mana Namanganda. Strelay, strelay deb telefonda. Я тебе приказываю. Хорошо, да? Лекин, мандан отган экан. Кеширинг сурайман, хамаңиздан. Filmni ishlagan jurnalist Ro'ziboy Qo'ldoshovning BBC'ga aytishicha, Jo'rabekov 1991-yilning dekabrida ro'y bergan Namangan voqealarini nazarda tutgan. O'shanda Islom Karimov Namanganda islomiy davlat qurishni talab qilgan Tohir Yo'ldosh boshchiligidagi bir guruh musulmonlarning g'alayonini bostirish uchun olomon ichiga kirib borgandi. Ismoil Jo'rabekov Islom Karimov unga Afg'oniston bilan chegaradagi Hayroton ko'prigini Afg'onistondan kirib kelgan yosh bolalar va ayollardan iborat qochqinlardan tozalashga va so'ngra ko'prikni portlatib yuborishga buyruq berganini ham aytgan. Shu o'zim samolyotim bor edi vaqtda uchib borsam shu ko'prikda ishoninglar. Ko'prik 740 metr. Bizar teraga tomonimizga 200 300 metrga o'tgan. Ayollar, bolalar boshqasi emas. Yig'laganini ko'rsangiz, hali ham ming marta rahmat SMBR bolalariga. Shu bir shunday devor qilib, o'rab olib qo'ymadi o'tkazishda. Bu ayollar hammasi o'tib O'zbekistonda qolmoqchi bo'lganda, boshqa iloji yo'q edi bu. Ularni yana chegarasiga qaytarib, ularga ovqat berib, kiyim berib, mana shunda tinchlikka mo'ladim. Filmda voqea qaysi yili sodir bo'lgani aytilmaydi. Jo'rabekov 2019-yili O'zA xabar agentligiga bergan suhbatida ham ushbu voqeani eslagan, ammo u yerda ham aniq yil keltirilmagan. Keyinchalik O'zA saytidan o'chirib yuborilgan maqolaning arxivida voqea mustaqillikning ilk yillarida bo'lganligi qayd qilingan. Bir muddat prezident Islom Karimovning kuch tizimlari bo'yicha davlat maslahatchisi bo'lib ishlagan Milliy xavfsizlik xizmati general-mayori O'tkir Komilov prezident Islom Karimov Hayroton ko'prigini portlatishga buyruq berganini tasdiqlagan. Shunda haligi prezident endi men haligi familiyasini otini lavozimini aytmayman. Shunda bitta vazirlardan bittasi telefonni oldi, telefonni prezident so'radi bellaringga. Telefonni olib unga hali topshiriq bo'ldi. Portlatasalar desa, yes, tovarish komandachi zarvat moz dedi. Shunda Ismoilga aytdilarki, yo, shoshilmalaring. Man turibman, man bu yerda rahbarman. Man o'zim prezident bilan borib gaplashaman. Prezident oldiga borib, o'shani hammasini tushuntirdilar. Tushuntirish paytida aytdilarki, endi bu O'rta Osiyoda bunaqa inshoot bo'lmaydi. Na Tojikistonda, na Turkmanistonda, na boshqa Qozog'istonda bunaqa ko'prikni yo'q edi. Shuning uchun buni saqlab qolmasa bo'lmas edi. Ismoil Jo'rabekov agar prezident Karimovning gapiga quloq solganida Hayroton ko'prigida odamlarni otib tashlashiga to'g'ri kelishini aytgan. Agar kim men buni quloqqa gapga quloq solsaydim, ko'prikda qancha odam vodi otmasardim men. Qo'ymadim-ku shuni. Hech qay bitta o'q ham otolmadi. Militsiyalar yaqib qo'ymadim. Hammasini haydavordi militsiyalarda. 2005-yil 13-may kuni Andijon shahrida hukumat qo'shinlarining asosan tinch namoyishchilarni qaqshatgich o'qqa tutishi oqibatida yuzlab insonlar halok bo'ladi. Qirg'inda omon qolgan guvohlar hukumat kuchlari oldindan ogohlantirmay va qurolli qurolsiz ayol bola farqlamay otganini aytishgan. Ismoil Jo'rabekovning xotiralari ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarida Islom Karimov Andijon voqeasida odamlarni otishga buyruq bergan degan fikrlarni paydo qilgan. 2005-yil 14-may kungi matbuot anjumanida Islom Karimov namoyishchilarni otishga buyruq bermaganini aytgandi. Andijon qirg'ini ro'y bergunga qadar Ismoil Jo'rabekov hukumat doirasidan chetlatilgan va unga jinoiy ish ochilgandi. Men aytmayapman, Karimov xatosi ko'p. Juda ko'p xatosi.
اگر مصلحتلر که خلاص شاید و آخر گش مرده آخر یلر دا خالتن ادرالده منش این کت خطاست منه آخر یلر دا خالتن ادرالده جورابیکف 2000 یل پریزیدنین دولت مصلحتیس بولب شکایت کن آردن تور تیل اوتوب او یه نشتن کت کن فیلم دا اونین اکنچه مرده اشتن کتش سبب عیتل مگن Biroq bir ishdan ketish sababini marhum prezidentning to'ng'ich qizi Gulnora Karimova borasida Islom Karimov bilan kelisha olmay qolgani bilan izohlagan. 2004-yilgacha Karimovning davlat maslahatchisi sifatida ishlagan Ismoil Jo'rabekov Shavkat Mirziyoyev bosh vazir etib tayinlangach iste'foga chiqarilib nafaqaga jo'natilgandi. Karimov vafotidan so'ng hokimiyat tepasiga kelgan Shavkat Mirziyoyev boshqa sobiq amaldorlar qatori Ismoil Jo'rabekov nomini ham oqlagan.